Assalomu alaykum, qadrli kanalim a'zolari. Bugun sizga kunlik ozish menyusini ko'rsatmoqchiman. Bundan tashqari juda ham ko'pchilik obunachilarim so'rashadi. Turkiyada kvartiralar yashash uchun nech pul, kvartira topish uchun qayerga murojaat qilish kerak deb so'rashganlar juda ham ko'p bo'ladi. Bundan tashqari sayohatga bormoqchimiz, ishlashga bormoqchimiz, kvartira sotib olishga bormoqchimiz deb so'rashadi. Shu uchun shu haqda ham biroz aytib o'tib ketaman video davomida. Bugun nimalar qilamiz, yurishga chiqamiz, ishlarni ko'rsatib o'taman. Diqqat bilan kuzatib boring, videoni boshladik. Birinchi nonushtadan boshlaymiz. Nonushtamizga bugun mana ko'rib turganingizdek, 2 ta tuxum yeymiz, ozgina zaytun, ozgina tvorog, yarim ta pomidor, bodring, grek yong'og'i yeymiz. Zaytun agar topsangiz, zaytun yeyishingiz mumkin. Topa olmasangiz, zaytunsiz yeyishingiz mumkin. Tvorogga ozgina shivit to'g'rab solingan. Non o'rniga biz gretskiy orex yeymiz. Nonushta grek yong'og'i yesak juda ham sog'ligimiz uchun foydali bo'ladi. Biz mana shuni nonushtaga yeymiz, obedgacha to'q yuramiz. Qaynatilgan tuxumni ustiga krasniy peres ozgina sepilgan. Siz agar xohlasangiz sepishingiz mumkin, tabga ko'ra, xohlamasangiz sepmasdan yeyishingiz mumkin. Mana shu bizni nonushtamiz bo'ladi. Och qolmasdan mana shunday yurishingiz mumkin. Soat 8 da nonushta qilamiz, keyin ishimizga ketishimiz mumkin. Ishlayotganlar ham hamma qilishi mumkin. Hech qanaqa organizmga zarar bermaydi. Mana shunday sog'lom ovqatlanib, vazn yo'qotamiz hamda sog'ayamiz azizlar. Bugun sizga Turkiyaga ishlashga keluvchilar yoki yashashga keluvchilar, dam olishga nima maqsadda kelsangiz, yashashga joy kerak bo'ladi. Shuning uchun bugungi videomiz Turkiyada kvartiralar narxi nechi bu? Turkiyaga kelsangiz, kvartira ijaraga olish uchun kimga murojaat qilish mumkin? Shu haqda ko'rsatib aytib o'taman. Videomni oxirigacha kuzatib boring. Mana agar Turkiyaga kelib kiralik yoki ijaraga yoki uy sotib olmoqchi bo'lsangiz, yozib qo'yilgan g'ayrimenkul yoki emlakchi shunaqa joylardan so'raysiz. Uylarning narxini, ijaraning narxlarini. Turkiyada kvartira narxlari 1800-2000 TL atrofida. Agar Fatih tomonlardan ijaraga olmoqchi bo'lsangiz, Fatih tomonlarda ish topish ham osonroq. Kvartiralar aytib o'tganimdek 1800-2000 TL atrofida. Agar Turkiyaga kelib ijaraga kvartira olmoqchi bo'lsangiz, realtor emlakchilarni nomerini video tagiga yozib qoldiraman. WhatsApp'dan yozib gaplashsangiz bo'ladi. O'zbekchani, ruschani ham bilishadi. Переводчиклар бор. Туркияда Telegram'dan emas, WhatsApp'dan yozsangiz bo'ladi. WhatsApp, Viber Turkiyada yaxshi ishlaydi. Mana shunday qilib biz ijaraga turar joy topishimiz mumkin. Sayohatga kelasizmi, ishlashga kelasizmi yoki kvartira sotib olishga kelishingiz mumkin. Mana shunday kvartira topishingiz mumkin. Mana kvartira sotib olmoqchi bo'lsangiz yoki ijaraga olmoqchi bo'lsangiz, mana kiralik satilik deb yozib qo'yibdi. Mana shunaqa gayrimenku degan joylarga murojaat qilasiz. Endi tushlikka nima yeymiz? Tushligimizni ko'rsataman. Tushlikka kabachki pishirdim. Damlab pishirilgan kabachki ukrop bilan. Kabachkini to'rtburchak shaklda to'raymiz. 2 dona katta kabachki dimlab qo'yamiz, bir osh qoshiq o'simlik yog'i solib, ozginagina tuz solamiz. Mana shunday dimlab pishirib olamiz. Kabachki ragu desak ham bo'ladi. 2 ta kabachkimizni yarimini tushlikda yeymiz, mana shuncha porsda. Ko'rayotganingizdek, bemalol qorin to'yishi mumkin. Agar nonsiz hayotingizni tasavvur qila olmasangiz, bir kusok qora kepakli non yoki qora non qo'shishingiz mumkin tushligingizga. Men nonsiz kunimni o'tkaza olaman, men non yemayman. Siz non qo'shishingiz mumkin. Bir kusok faqat tushlik vaqtida. Mana shunday tushlik qilamiz. Agar o'zingizni och his qilsangiz, albatta shakarsiz choy, kofe ingiz mumkin. Bundan tashqari, albatta kun davomida toza suv ichasiz. Toza suv organizmni tozalaydi. Bundan tashqari, minerallar yetkazib beradi organizmga. Sog'ligimiz uchun biz hamisha toza suv iste'mol qilishimiz kerak. Tayyorlanishini ko'rsatib o'tirmadim, chunki kabachkini to'g'rab, dimlashni hamma biladi, tuxum qaynatishini ham hamma biladi. Shuning uchun tayyorlanishini ko'rsatib o'tirmadim, mana shunday aytib o'tganimdek tayyorlaysiz. Emizdiruvchi onalar savol beradi, biz foydalansak bo'ladimi deb. Bolangiz
6 oylik bo'lsa, qo'shimcha ovqat berayotgan bo'lsangiz, siz ham bemalol parhez qilishingiz mumkin. Agar bolangiz 6 oylik bo'lib, qo'shimcha ovqat yesa. Albatta, siz kvartira ijaraga olayotganda yoki sotib olmoqchi bo'lsangiz, albatta savdolashsa bo'ladi. Aytgan narxiga birdan kvartira snimati qilmasdan savdolashib, hattoki kiyim-kechaklarni ham savdolashib olsangiz bo'ladi. Tushirib beradi narxini. Mana bu yerda yozilgan erkak va ayollarga kiralik xona va joylar bor. Mana telefon nomeri yozilgan. 0505 048 14 11. Agar Turkiyaga kelmoqchi bo'lsangiz, joy kerak bo'lsa, mana shu nomerga telefon qiling. Mana bu yerda ham yozilgan. O'zbek ayollar uchun kunlik va oylik uy bor. Mana nomeri 0552 552 99 41. Mana bu yerda ham yozib qo'yibdi 0553 146 0325. Mana o'zbek ayollarga kvartira bor, hamma sharoitlarga ega. 0554 168 29 89 nomeri palmo nomerlari bilan ko'rsatilgan. Mana bu yerda ham bor ishyoviy kralik o'da narsalari bilan 0535 815 88 02. Mana shu nomerlarga telefon qilib WhatsApp, Viberdan yozsangiz bo'ladi. O'zbekcha javob beradigan tarjimonlari bor. Mana bu yerga yozib qo'ydim. Kralik kichik doira. Ijaraga kichik uy. Yabancı deb qo'yibdi. Yabancı bu ishlashga keluvchilar, yabancı shu boshqa mamlakatdan kelgan, boshqa davlatdan kelgan insonlarni yabancı deydi Turkiyada. Turistlar ham yabancı bo'lishi mumkin. Fatih tomonlarda hattoki yo'llarga, ko'chalarga mana shunday aylanib kvartira olishingiz mumkin. Mana shunday ko'rayotganingizdek devorlarga yopishtirib qo'yadi reklama qilib. Mana shu raqamlar orqali ham bemalol uy-joy topishingiz mumkin yotishga. Bunaqa joylar ayollar alohida xonada bo'ladi, koyka joylarda, erkaklar alohida xonalarda bo'ladi. Mana shunaqa xonalari ham bo'ladi. Bir kishiga 250 turist stilida bo'ladi. Mana shunaqa atrofida narxlarda bo'ladi. Oyiga. Sizga hamma variantini ko'rsatib o'tyapman. Kelganingizda albatta bilib qo'yganingiz yaxshi. Sarson bo'lib uy-joy izlashtirib yurmaysiz. Mana shunday kelganingizdan emla kichiga uchrashishingiz mumkin yoki mana shunaqa reklama qilib qo'ygan nomerlarga telefon qilib joy topishingiz mumkin. Yoningizda pulingiz bo'lsa bo'ldi. Mana endi kechki nonushtamizga boyagi pishirgan kabachkimizni yarmini yeymiz. Yarmini tushlikda yegandik. Endi yarmi qolganini kechki nonushtamizga yeymiz. Mana shuncha Forsta yana bir kunlik yegan ovqatimiz mana shulardan iborat bo'ladi. Aytganimdek, tushlikka bir kusok qora non yeysiz. Kechki nonushtaga qora non yemaymiz. Bir stakan qatiq ichishimiz mumkin bu kabachki bilan birlikda. Ratsionimiz mana shulardan iborat bo'ladi. Azizlarim, mana shunday biz bir kunda 1 kg, 500 g, hattoki 2 kg'gacha yo'qotishimiz mumkin. Hamma organizm har xil bo'lgani uchun kimdir tez ozadi, kimdir sekin ozadi. Ko'pchilikka tavsiya qilganman mana shunday ozganlar bo'lgan. 2 kg'gacha ozganlarni guvohi bo'lganman mana shu menyu bilan. Shu uchun sizga bemalol mana shunday kilogram yo'qotish mumkin deb ayta olaman, chunki bu sinalgan usullar. Kabachki, tuxum eng dietetichki narsalar. Ba'zilar aytadi, tvorog bilan mana ertalab tuxum ko'rsatayapman, ikkita oq narsani yeyish mumkin emas deb aytadiganlar bor. Biz o'zimiz bitta pirog qilsak, agar keks qilsak, tuxum solamiz, ichiga sut solamiz yoki qatiq solamiz, shakar solamiz. Qanchadan qancha oq narsalar solamiz. Ularni yeymiz. Nimaga ular mumkin u bu parhez taomini ko'rsatsam bular mumkin emas. Nimaga shularni gapirmaysiz u parhez taomlarini gapirasiz. Aql o'rgatib gapiradiganlar bor, shu uchun aytib o'tib ketyapman. Bemalol yeyishingiz mumkin, hech narsa qilmaydi. Masalan, tvorojniy zapekanka qilamiz. Tvorojniy zapekankada ham tvorog, tuxum, sir aralashadi, shakar aralashadi, manka aralashtiramiz. Hammasi oq narsalardan bo'ladi. Biz bemalol ularni yeymiz. Men qachon ovsyanniy kasha bilan tuxum ko'rsatsam, ikkita oq narsani yeyish mumkin emas deb yozadiganlar bo'ladi. Shu uchun o'shalarga aytib o'tib ketyapman. Kanalimga kirib aql o'rgatadiganlar juda ham ko'p. Shunday qilib biz videomizni shu yerda yakunlaymiz. Bugun sizga kvartiralar haqida, narxlari haqida, bir kunlik ozish menyusi haqida aytib o'tdim. Video yoqgan bo'lsa, albatta kommentariyga yozib qoldiring. Kim qancha ozyapti? Shularni ham yozib qoldiring, men uchun bu qiziq. Azizlar, bugun sizga Turkiyada qanday kvartira snimat qilish mumkin, narxlari nech bo'lishi haqida aytib o'tdim. Agar kanalimda birinchi bo'lsangiz, videolarimni ko'rib borish uchun kanalimga albatta obuna bo'ling. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.